12-kanalning ashaddiy muxlislariga assalomu alaykum degan holda navbatdagi videorolikni boshlaymiz. AQSh va Rossiya o'rtasida tinchlik aloqalarini o'rnatish haqidagi shov-shuvli tashabbuslarga qaramay, ular orasida hamon qurollanish poygasi holati kuzatilayotganidan xabardorsiz. U mamlakatlar tomonidan 20-asrning ikkinchi yarmidagi kabi ochiqchasiga tan olinmayapti xolos. Biz avvalgi videoroliklarimiz orqali sizga Pentagonning yangi harbiy ishlanmalari, Amerikaning ommaviy qirg'in qurollarini yaratish haqidagi dasturlar to'g'risida so'zlab berganmiz. Shu sababli ham bugungi videorolikimizni Rossiya armiyasining modernizatsiya jarayoni va bu boradagi rejalariga bag'ishlash fikriga keldik. Rossiya Oq uy tomonidan bildirilayotgan fikrlar hamda tahdidlarga munosib javob qaytara oladimi? Yaqin 8 yil ichida Rossiyada qanday harbiy yangiliklar paydo bo'ldi? Rossiya Federatsiyasi harbiy sohadagi yetakchilikdan biri bo'lib qolishni uddalaydimi yoki ushbu rolni boshqalarga topshiradimi? Masalan, Xitoyga. Hukumat Putin tomonidan belgilab berilgan ulkan vazifalarni amalga oshira oladimi? Ushbu savollarning javobini bizning bugungi videorolikni oxiriga qadar tomosha qilish orqali bilib olishingiz mumkin. Nafaqat bugungi, balki kelajakdagi hodisalardan ham avvaldan xabardor bo'lib borishni istasangiz, kanalga a'zo bo'ling va biz boshladik. Rossiya qurolli kuchlarini yangi 10 yillik dastur asosida modernizatsiya qilish mamlakat prezidenti Vladimir Putin tomonidan 2017-yil oxirlarida tasdiqlangan edi. Ushbu reja bir so'z bilan aytganda 2011-yilda boshlangan dasturning mukammallashtirilgan va qo'shimchalar bilan boyitilgan yangi namunasi bo'ldi. Mavjud bo'lgan loyihaga o'zgartirishlar kiritilganining sababi esa AQSh tomonidan Rossiyaga nisbatan e'lon qilingan xalqaro sanksiyalar oqibatida rublning beqaror holatga kelib qolgani bo'lgan. Avvaliga modernizatsiya jarayoni byudjeti 19 trillion rubldan ko'proq bo'lgan va bu eng yirik loyihalarni ham to'liq qoplash uchun yetarli edi. Ammo 2014-yildagi hodisalardan keyin mazkur summa loyiha uchun yetarli bo'lmay qoldi. Oqibatda loyiha kelajagi gumon ostida qolib ketdi. Bu esa Rossiyani harbiy rivojlanishdan ortda qoldirishi mumkin edi. Iqtisodiyot vazirligi ultimatum ko'rinishida harbiy byudjet hajmini oshirishdan butunlay bosh tortdi. Oxir-oqibatda ushbu muammo yangi ko'rinish oldi. Xarajatlar ko'paytirilmaydigan, rejaning ayrim qismlaridan voz kechilmaydigan bo'ldi. Balki dasturni rossiyalik ishlab chiqaruvchilarga yo'naltirish qaroriga keldilar. Rubl kursining doimiy ravishda o'zgarib turishi dasturga ta'sir ko'rsata olmasligi shart etib belgilandi. Bundan tashqari harbiy byudjetning kattagina qismi mamlakat hududida qoladigan bo'ldi ham. Bu esa harbiy potensialning o'zigina emas, ishlab chiqarish va iqtisodiyot sektorlarini ham rivojlantirishga yordam berdi. Xo'sh, 2027-yilga kelib Rossiya armiyasi qanday ko'rinishda bo'ladi? Oq uy o'zining yadroviy potensialini oshirish qaroriga kelganini hisobga olsak, Rossiya ham aynan mana shu jihatga diqqat qaratishi shubhasiz. Yangi dasturga muvofiq ravishda mamlakatning yadroviy zaxirasi triada prinsipiga asosan shakllantiriladi. U o'zida havo, dengiz hamda yer usti komponentlarini jamlagan. Rossiyani dengizda uning 6 ta Delta 4 hamda Borey sinfiga tegishli strategik suvosti kemalari himoya qiladi. Shu tariqa 12 ta submarin doimiy harbiy navbatchilikda sergak holatda turadi. 2 ta kema esa rejalashtirilgan ta'mirlash hamda profilaktika jarayonini boshdan kechiradi. Bundan tashqari Rossiya yadroviy triadasining aviatsion komponentlari ham yangilanish jarayonidan o'tkaziladi. Uning asosini Tu-95 raketa tashuvchi bombardimonchisining modernizatsiyalashtirilgan versiyasi tashkil qiladi. Bundan tashqari Tu-160 modelining elektronikasi hamda dvigatellari ham yangilanadi. Quruqlikdagi qurilmalar masalasiga kelsak, Sarmat kompleksidan tashqari Rossiyaning yadroviy himoyasi harakatlanuvchi grunt komplekslari hamda temir yo'l Barguzini hisobiga amalga oshiriladi. Barguzunning sinov jarayonlari 2019-yilning o'rtalariga kelib yakunlangan. Endi esa qurol-yaroq masalasidan quruqlikdagi armiya mavzusiga o'tamiz. Bu yerda ham ko'plab yangiliklarni amalga oshirish rejalashtirilgan. Boisi aynan quruqlikdagi qo'shinlarga 2027-yilgi davlat harbiy dasturi mablag'ining kattagina qismi ajratiladi. Yaqin yillar ichida unga harbiy piyoda mashinasi, Kurganets 25, Bumerang Brona transporteri,
T-90 tanki, shuningdek afsonaga aylanib ulgurgan T-14 Armata tanklari taqdim etiladi. Armataning narxi juda qimmat bo'lgani sababli, balki uning soni ma'lum miqdorda kamroq bo'lar. Yer ustidagi artilleriyalari masalasiga kelsak, o'rta masofali Iskender raketalari bilan bir qatorda Uragan va Tornado C tizimi xaridi ham davom ettiriladi. Bundan tashqari, o'ziyurar artilleriya qurilmasi MCT ham to'laligicha koalitsiya qurilmasiga almashtiriladi. Oddiyroq qilib aytganda, Rossiyaning quruqlikdagi qo'shinlari bu borada ajoyib yangiliklar bilan to'qnash keladilar. Avtomatlashtirilgan boshqaruv tizimlari bilan bog'liq masalada esa yechim topishi kerak bo'lgan savollar serob. Bunga bog'liq savollar o'tgan dastur vaqtlarida ham mavjud bo'lgan. Rejalashtirilgan sinov tizimlarining 40 tasidan bittasi undan muvaffaqiyatli o'ta olgan xolos. Harbiylar yangilikni munosib tarzda qarshi olmaganlar. Oqibatda ko'pchilikning fikriga ko'ra, uni qayta ishlash uchun ortga qaytarib yuborishgan. Mutaxassislar orasida boshqaruv tizilmalarining ommaviy tarzda foydalanish jarayoni 2027-yilga kelib boshlanadi degan fikrlar ham yo'q emas. Shu bilan birga, quruqlikdagi qo'shinlar to'laligicha razvedka komplekslari, aloqa va radioelektron jang tizimlari bilan ta'minlansa ham ajab emas. Ushbu qurilmalar Suriya mojarosi vaqtida juda yaxshi ish bergan. Harbiy dengiz kuchlarini modernizatsiya qilish borasidagi rejalar miqdor jihatidan kam bo'lishiga qaramay, ularni kamtarona deya baholash mumkin. Birinchi navbatda bu holat Rossiya harbiy dengiz kuchlariga xalqaro sanksiyalar sababli avvaliga 4,7 trillion rubl qiymatidagi budjet ajratib berilmagani bilan bog'liq. Harbiy kemasozlikdagi asosiy e'tibor biroz avvalroq tilga olib o'tilgan suvosti kemalari hamda kichik kemalarga qaratiladi. Bundan tashqari, Admiral Gorshkov namunasidagi yangi fregatlarning qurilish ishlari ham reja qilingan. Shuni aniq aytish mumkinki, tez orada Rossiya harbiy dengiz kuchlari asosiy e'tiborni kichik kemalarning o'lchamlarini o'zgartirish, jangovarlik holati hamda chidamlilikni yaxshilash masalalariga qaratadi. Esminets hamda avianatsiyazlarni qurish va ularni xarid qilish masalasi esa hozircha rejaga kiritilmagan. Bundan tashqari, biz biroz avvalroq tilga olgan strategik suvosti kemalardan tashqari, yangi harbiy dastur asosida Yasen M nomli 7 ta atom kemasining qurilish ishlari tugatiladi va ular qanotli raketalar bilan jihozlanadi. Bundan tashqari, Akula hamda Oskar sinfiga tegishli bo'lgan kemalar ham modernizatsiya jarayoniga duch keladi. Harbiy dengiz kuchlarini rivojlantirishdagi muhim yo'nalishlardan biri yangi qurol tizimlarini yaratish hisoblanadi. Misol uchun, Kalibr sinfidagi qanotli raketalarning ishga tushirilishi Rossiya kemalariga suvosti hamda yer ostidagi dushman nishonlarini katta masofadan turib ham mo'ljalga olish uchun imkon beradi. Bu esa o'rta va kichik sinflarga tegishli bo'lgan kemalarni ham har qanday dushmanning avianatsiyasi hamda esminetslari uchun katta xavfga aylantiradi. Kelgusi 10 yillik vaqt ichida Rossiya bu turdagi raketalar sonini ko'paytirish fikriga kelgan. Ular barcha turdagi kemalar hamda suvosti kemalarga ilova qilib chiqiladi. Balki raketalarning o'zi ham modernizatsiya jarayoniga to'qnash kelar. Ishonchlilik va aniqlik parametrlari aynan shular jumlasidandir. Bu boradagi o'tgan yilning asosiy harbiy taqdimoti haqida yodga olmaslik umuman mumkin emas. Bu avangard sinfidagi shovqin tezligiga ega bo'lgan raketa sanaladi. Qurilma sinov jarayonlaridan omadli tarzda o'tib olgan bo'lsa ham, oradan bir necha yil o'tsa-da, bu turdagi tizimlarni yaratish ishlari dolzarb bo'lib qolaveradi. Aynan mana shunday holat harbiy havo kuchlari bilan ham sodir bo'ladi. Bugungi kunda 5-avlodning Su-57 modellari ishlab chiqarilayotganidan xabaringiz bor. Bundan tashqari Su-32-5C hamda Su-30SM qurilmalari nafaqat Amerika, balki dunyoning boshqa mamlakatlariga tegishli bo'lgan armiya samolyotlariga ham bas kela oladi. Amerika ham Rossiyaning ushbu qurilmalariga mos bo'lgan qurilmalarni ishlab chiqishni allaqachon boshlab yuborgan. Ayni vaqtda Rossiyada yuqori darajadagi tezlikka ega bo'lgan, o'zida qiruvchi samolyotning ijobiy sifatlarini birlashtirgan vertolyot ishlab chiqarmoqda. Dastur uchun ajratilgan mablag'ning kattagina qismi harbiy havo kuchlariga beriladi. Zotan bu borada Rossiya o'zining okean ortidagi hamkasblaridan anchagina ortda qolmoqda. Bu yerdagi asosiy gap bespilotnik apparatlari hamda bu boradagi turli xil qurilmalar haqida boryapti.
Ularni ishlab chiqarish bo'yicha AQSh bugungi kunning so'zsiz yetakchisi hisoblanadi. Aslini olganda, Rossiyada bu kabi qurilmalarning tilga olinishiga arziydigan biror namunasi ham yo'q. Ammo ushbu sohadagi ishlar jadal tus olib borayotganini tez orada Rossiya Federatsiyasida ham o'z sinfida afsonaviy qurilmalardan ortda qolishmaydigan dronlarning paydo bo'lishiga umid beradi. Bundan tashqari qurolli kuchlarni transport samolyotlari hamda yoqilg'i quyish vositalari bilan ham ta'minlash nazarda tutilgan. Zotan ushbu masala anchadan beri hukumat vakillari tomonidan muhokama qilib kelinishi ham bor gap. Aslini olganda bu Rossiya aviatsiyasining eng zaif nuqtalaridan biri sanaladi. Rossiya havo mudofaasi tizimini mustahkamlash uchun katta masofa raketalarini kuchaytirish, S-400 tizimlarini mustahkamlash hamda Pantsir-C raketalariga katta e'tibor qaratadi. Bundan tashqari, yangi avlodga tegishli bo'lgan tizimlarning yaratilishi ham nazarda tutilgan. S-500 tizimining seriyali tarzda ishlab chiqarilishi 2020-yilda boshlanishi ma'lum qilindi. Havo mudofaasi haqida gap borganda esa Rossiyaning yangi qurilmalaridan biri sanalmish Peresvet harbiy lazerini tilga olib o'tmasak bo'lmaydi. Ushbu kelajak qurilmasi kichik elementlarga qadar mukammal yaratilgan va kelgusi roliklardan birini aynan unga bag'ishlashimiz ham mumkin. Xo'sh, 2027-yilgi harbiy dasturning amalga oshirilish imkoniyatlari qanday deysizmi? Shuni aniq aytish mumkinki, Rossiya buni keragidan ortiq darajada bajarishi uchun qo'lidan kelgan barcha ishlarni qilmoqda. Buni esa dunyoning boshqa державалari ko'z uzmasdan kuzatib turishibdi. 2020-yil dasturi harbiy rivojlanishdagi amalga oshirilgan loyihalarning birinchisi bo'ldi. Bu Rossiya tarixidagi yangilik hamdir. Shu o'rinda uning Amerika tomonidan Rossiyaga qarshi sanksiyalar e'lon qilingan sharoitda amalga oshirilganini ham hisobga olish kerak bo'ladi. Yangi dastur esa tashqi faktorlarni ham inobatga olgan holatda tuzib chiqilgan. Shu sababli mudofaa sanoati va davlat byudjeti katta ehtimol bilan barcha ulkan rejalar hamda loyihalarni amalga oshirish uchun kifoya qiladi. Kelgusidagi modernizatsiya jarayonlari esa Rossiyaning shundoq ham ajoyib holatdagi harbiy potensialini yanada kuchaytirib berishi tayin. Shu sababli Rossiya armiyaga ham, NATO mamlakatlariga ham javob qaytarish imkoniyatiga ega degan fikrlar mavjud. Agar uning yangi harbiy rejalarini obdon tahlil qiladigan bo'lsak, Rossiya Federatsiyasining yetakchilik pozitsiyasidan osonlikcha voz kechish niyati yo'q ekanligi ma'lum bo'lib qoladi. E'tiboringiz uchun tashakkur do'stlar. Yangi mavzular bilan 12-kanalda yana ko'rishguncha omon bo'ling.